barchaga salom bugungi mavzuyimiz usmoniylar imperiyasining parchalangandan so'ng turkiya respublikasining tashkil topishi ya'ni birinchi jahon urushidan so'nggi turkiya usmoniylar imperiyasi germaniya va uning ittifoqchilari safida turib birinchi jahon urushida qatnashdi va mag'lubiyatga uchradi imperiya hududi okkupatsiya qilindi antanta -ant mamlakatlari usmoniylar imperiyasiga qarashli yerlarni bo'lib olish rejasini tuza boshladi imperiyaning o'z hududidan tashqaridagi barcha yerlari anneksiya qilindi va bir ming to'qqiz yuz o'n to'qqizinchi yili parij konferensiyasi qaroriga ko'ra millatlar ligasining mandati ostiga o'tdi g'arb davlatlari turkiyaning hududiga ko'z tika boshladi bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilgi sever shartnomasiga ko'ra turkiya hududi bir guruh yevropa davlatlari o'rtasida bo'lib olinishi ko'zda tutildi ularning surbetlarcha harakati turk xalqining g'azabini oshirdi mamlakatda qarshilik harakati boshlandi harakatga esa general mustafo kamol podhsho rahbarlik qildi g'arb davlatlari tomonidan qo'llab quvvatlangan gretsiya armiyasi turkiya hududiga kiritildi ya'ni turkiyaga bostirib kirdi shu tariqa turkiya gretsiya urushi boshlandi uzoq davom etgan janglardan so'ng bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yil oktyabrga kelib mustafa Kemal qo'shinlari butun turkiya hududini ozod qildi 1922 yil 1 noyabr kuni turkiya buyuk millat majlisi sultan hokimiyatini bekor qilish to'g'risida qaror qabul qildi sulton mehmed oltinchi taxtdan ag'darildi va mamlakatni tark etdi 1923 yili lozanda buyuk britaniya fransiya va boshqa bir qator davlatlar bilan mustafa Kemal hukumati imzolagan yakuniy shartnomaga ko'ra turkiya o'z suvereniteti va hududiy yaxlitligini saqlab qoldi 1923 yil 29 oktyabrda turkiya respublika deb e'lon qilindi Mustafa Kemal Atatürk respublika prezidenti etib saylandi mamlakatda uzoqni ko'zlab amalga oshirilgan islohotlar boshlandi islohotlarning bosh maqsadi mamlakatni modernizatsiya qilish deb e'lon qildi bu yevropa sivilizatsiyasining barcha taraqqiyparvar jihatlarini qabul qilish va ularni turkiya sharoitiga moslashtirishni anglatar edi islohotlarning birinchi tamoyili dunyoviylik dinni davlatdan ajratish bo'ldi arab alifbosidan voz kechib lotin alifbosi joriy qilindi yevropacha nasab ya'ni familiya kiritilib buyuk millat majlisi Mustafa kamolga rasman ota turk, ya'ni turklar otasi degan nasabni berdi ushbu xaritada siz ko'rib turibsiz 1920 yilgi Sevr shartnomasiga ko'ra turkiyaning taqsimlanishi sariq hudud bilan belgilangan hudud esa turkiyaga qoladigan hudud turk ya'ni jigar bilan belgilangan esa kurdistonga ajratiladigan hudud va boshqa davlatlarni ham ko'rib turibsiz buyuk britaniya fransiya gretsiya armaniston va ta'sir zonalarini ko'rib turibsiz bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilgi sevr shartnomasiga ko'ra turkiyaning taqsimlanishi bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yillari iqtisodiy siyosatning asosiy yo'nalishini chet ellik mulkdorlardan sanoat korxonalari infratuzilma obyektlari temir yo'llarni sotib olish milliy sanoatni yaratish tashkil qildi tashqi siyosat ota turk tashqi siyosatining asosiy vazifasi turkiyaning xalqaro obro'sini oshirishga qaratildi bir ming to'qqiz yuz o'ttiz ikkinchi yili millatlar ligasiga a'zo bo'lgan turkiya barcha davlatlar bilan do'stona munosabatlar o'rnatishga harakat qildi mustafa kamol germaniya bilan munosabatlarga alohida e'tibor qaratdi turkiya tashqi savdosining katta qismi germaniya hissasiga to'g'ri kelardi 1941 ming germaniya bilan do'stlik shartnomasi imzolandi